Assalomu alaykum, futbol ixlos mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Barsa gapga ko'nmayotgan 2 yulduzidan voz kechadi. Barselona rahbariyati kelasi yoz 2 yulduz Frenkie de Jong va Ronald Araujo'ni sotib yuborishga tayyorgarlik ko'rmoqda. Ayni paytda har ikki o'yinchi jarohatini davolayapti. Klub ularga yangi shartnoma taqdim qilgan, biroq ikkisi ham klub taklifiga javob qaytargani yo'q. Mundo Deportivo nashrining yozishicha, Barselona rahbariyati agar Araujo va de Jong klub taklifini qabul qilmasa, yozda ularni sotuvga qo'yadi. Klubdan katta maosh olayotgan bu o'yinchilarning amaldagi shartnomasi 2026-yilning yozigacha davom etadi. Real Menyanga jiddiy qiziqish bildirmoqda. Italiyaning Milan klubi darvozaboni Mayk Menyan o'zining sportdagi kuchi va karyerasining eng yuqori cho'qqisida. Shuning uchun ayni paytda ancha kuchli klublarni o'ziga jalb qilmoqda. Xususan Real Madrid unga qiziqish bildirmoqda. Madridliklar unga Thibaut Courtois jarohatidan forig' bo'lganida ham qiziqish bildirishgan, ammo hozir ham belgiyalik darvozabonni almashtirish haqida o'ylashmoqda. O'z navbatida Menyanning o'zi qit'a futbolning eng nufuzli turnirlarda g'alaba qozona oladigan klubga o'tishni istaydi. Eslatib o'tamiz, Mayk Menyan 2021-yildan beri Milanda o'ynab kelmoqda. Ishonchli koeffitsientlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Mbappe APL grantiga o'tishga tayyor edi. Madridning Real klubi hujumchisi Kylian Mbappe Angliya Premier Ligasiga ko'chib o'tishi mumkin edi. Fransiyalik futbolchi shu yilning yozida PSG'ni tark etib, Los Blancos safiga erkin agent sifatida qo'shilgandi. Le Coupe nashrining yozishicha, Mbappe 2 yil avval Liverpulga o'tishga tayyor edi. Forward parijliklarning loyihasiga shubha bilan qaradi, shuning uchun u ketishni rejalashtirdi. Mersisaliklar yulduz futbolchiga og'zaki taklif bilan chiqishdi va bu unga ma'qul kelmadi. U yerda qisqa muddatli shartnoma haqida gap ketgan, uning shartlariga ko'ra, Kylian yaqin bir necha yil ichida Realga ketishi mumkin bo'lardi. Mishmishlarga ko'ra, qizillar futbolchi uchun 200 million euro taklif qilmoqchi edi, biroq PSG uni sotishdan qat'iyan bosh tortdi. Real va City bir-birining yulduziga ko'z tikdi. Kelasi yil yozda Real va Manchester City katta transferni amalga oshirishi kutilmoqda. Manchester City madridliklar tarkibida o'ynayotgan braziliyalik hujumkor futbolchi Rodrigo'ni olishni istayapti. Qirolli klub esa shahrliklarning tayanch yarim himoyachisi Rodri Hernandezni Ispaniyaga qaytarishni rejalashtirgan. Tudo Fisherses nashrining ma'lum qilishicha, tomonlar bu masalani o'zaro o'yinchi almashish bilan hal qilish mumkin. Buning uchun tomonlar o'yinchilarning narxidagi tafovut bo'yicha kelishib olishi talab etiladi. Rodrining narxi Yevropa chempionatidan keyin ko'tarildi. Musobaqaning eng yaxshi futbolchisi nomiga sazovor bo'lgan o'yinchi 130 million yevroga baholanyapti. Rodrigo'ning transfer summasi 110 million euroni tashkil qilmoqda. Har ikki o'yinchi o'z klubi bilan uzoq muddatli shartnomaga ega. Ronaldo keyingi oltin to'pni kim olishini aytdi. Cristiano Ronaldo o'zining YouTube kanalida Rio Ferdinand bilan bo'lgan podkastida Kylian Mbappe Real Madrid safida oltin to'p olishini taxmin qildi. Kylian Real safida katta muvaffaqiyatga erishishiga umuman shubham yo'q. Klub eng zo'r strukturalarga ega. Ularda ajoyib murabbiy va prezident bor. Menimcha Mbappe yangi avlodning eng iqtidorli futbolchilaridan biri. U Bellingham, Yamal va Holland oltin to'p uchun kurashishadi, deydi Real sobiq hujumchisi. Cristiano'ning nomzodlari qatoriga Ferdinand Vinicius Juniorni ham qo'shib qo'ydi. Bellingham'ning navbatdagi o'yindagi ishtiroki Real bo'lib ko'rinmoqda. Real yarim himoyachisi Jude Bellingham jarohatidan so'ng safga qaytdi. 21 yoshli futbolchi Los Blancosning so'nggi 3ta o'yinini o'tkazib yubordi. Shuningdek, sentyabr oyidagi Millatlar Ligasi uchrashuvi uchun Angliya terma jamoasiga bormadi. Kope nashrining yangilangan ma'lumotiga ko'ra, yarim himoyachi tuzalib ketdi va La Liga doirasida Real Sociedadga qarshi 14-sentyabr kuni bo'lib o'tadigan o'yinda ishtirok etishi mumkin bo'ladi. Xuddi shu narsa o'z terma jamoalarida jarohat olgan himoyachilar Eder Militao va Ferland Mendiga ham tegishli.
Barselona muxlislariga Gavi bo'yicha xushxabar. Gavi xoch bog'lamidan olgan jarohatini tiklab maydonga qaytishga yaqin turibdi. Mundo Deportivo xabariga ko'ra, Barselona murabbiylar shtabi shifokorlar bilan maslahatlashgan holda yarim himoyachiga mashg'ulotlarning bir qismini umumiy guruhda o'tkazishga ruxsat berishni rejalashtirmoqda. Shu bilan birga futbolchi oxir-oqibat faqat oktyabr yoki noyabr oyida o'yinlarga tushishi mumkin bo'ladi. Ten Hag aniq rejalar asosida ishga kirishmoqchi. Joriy mavsum boshlanishidan avval Manchester United bosh murabbiyi Erik Ten Hag qizillibislar uchun 3 bosqichli o'yin rejasini ishlab chiqdi. Bu haqda Daily Mail xabar bermoqda. Manba bergan xabarga ko'ra, birinchidan niderlandiyalik mutaxassis o'tkazib yuborilgan keraksiz gollar sonini kamaytirish uchun futbolchilardan hujum chizig'ida ham, himoya chizig'ida ham tajovuzkor bo'lishni so'ramoqda. Ikkinchidan Ten Hag Manchester United topga ko'proq ega bo'lishini xohlaydi. Elektor yoshli mutaxassis o'yinni nazorat ostida ushlab turish uchun futbolchilar to'pni yaxshiroq himoya qilishlari kerakligini ta'kidlamoqda. Uchinchidan niderlandiyalik murabbiy mankunalik futbolchilarni pozitsion o'yinda yaxshiroq o'ynashini istaydi. Ten Hag jamoaga ahmoqona xatolarni oldin olish uchun to'g'ri shakllanish mumkinligini ta'kidlaydigan videolarni namoyish etdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.